در حقیقت انسان اوز اونا تل بلن اولغایده کمال تپده منشو تل بلن یشهیده زیرا نطقنین گزلگی تلنین روانلگی افادنین انقلگی انسان اچون اوزگی خاص خسندر 1989 یل 21 اکتیبر تاریخ صحیفالرگی زرخل خرفلر بلن بیتلده خود شکنه بزنین اونا تل مزگی دولت تل مقام بیرلده بگون اونا یورتمزنین خر بر گوشسده کت تا تن تنه شخرمزنین روسی زبان اقوچلر اچون اختصاصلشترلگن تاین maktablardan biri 21-chi umumta'lim maktabda ham. Tilimizning 31 yilligi bayrami katta tantana bilan nishonlandi. Tadbirni maktab sardori Avdiyev Roza Nurullayevna ochib berdi va davlat tilining maktabda chuqur o'qitilishi va bu fanga qaratilgan vazifalar haqida fikr yuritdi. Shu jumladan o'zbek tili oliy toifa fan o'qituvchisi Lutfiya Shahobova, direktor muovini Olga Yermolovalar so'zga chiqib, so'z mulkining sultoni, turkiy tilning asoschisi Hazrat Mir Alisher Navoiy ijodiyoti hamda ushbu buyuk dahoning o'zbek tili uchun qoldirgan buyuk asarlari yuzasidan o'quvchilarga o'z fikr mulohazalarini bildirishdi. Ikkinchi bosqich o'quvchilar tomonidan tayyorlangan adabiy kechani ona til va adabiyot fan o'qituvchisi Fidoi ustoz, tadbir tashkilotchisi Olima Yakubova kirish so'zi bilan boshlab berdi. Ushbu tadbirni tashkillashtirishda barcha o'zbek tili fani ustozlarining ham xizmatlari beqiyosdir. O'quvchilar o'zbek tili, til, vatan haqidagi buyuk shaxslarning fikrlari, shoirlarimizning til haqidagi she'rlarini ifodala aytib, yig'ilganlarga shodlik ulashgan bo'lsa, yoshlarning milliy kuy-qo'shiqlar, raqslar, sahna ko'rinishlarini maromiga yetkazib, namoyish qilishlari orqali barcha iste'dodli o'quvchilarga tahsinlar aytishdi. Ushbu tadbir orqali yoshlarning qalbiga o'z ona tiliga bo'lgan hurmat, tilimizni asrab-avaylash, tilimizning rivojiga qo'ldan kelgancha hissa qo'shish lozimligi singdirildi. Va tadbir ko'tarinki ruhda yakunlandi.